Salam aleyküm. Davran Zeynep Dinov, kanal abunatçıları. Bugün 7 fevral 2022 yıl Samarkand viloyati Ishtixon tumani hokimiyatidamiz. Bu yerga 3 sotixlik issiqxona qurgani kelganmiz. Issiqxonamiz har bittasi alohida alohida qurilyapti. Ko'rgan bo'lsizlar, mana konteyner temiridan quriladi. Konteyner temirlari o'lchamlari 7li, 6li, 8, 9li ölçemlerde buladı. Hazır bulunduysa 7li ölçemde ayakları, arkaları. İçi ise, içindeki tarafları ise 6li ölçemde kurulu yaptı. Uzun ise 14 metr, ene ise 7 metr. Her bir de ıshananın içi. Arkaların arası ise 2,5 metreden. Endi bu özgeradi. Ama her bir taridordi talabiga istagiga qarab özgeradi ve shunga qarab issiqxonani narxnavolari ham bir-biridan farq qiladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana tepada iki qator liniya ketgan. Bu har bir arkani bir-biriga birlashtirib mustahkamligini oshirgani. Bunu biz shada deymiz. Bunga 2 tadan qo'ydik. Xolosida 4 tadan yoki 6'dan koy bir alırdı. Endi ishxonalarimiz hozirgi kundagi narxi 4,5 5 milyon ramasini o'zini qurib berish bo'lyapti. Bundan tashqari agar bonusda sim salafonlari bilan bo'ladigan bo'lsa 6,5 6 7 milyon bo'lib ketaveradi. Endi bu yerda tanlanayotgan yopadigan salafonga ham bog'liq. Hozir bizda O'zbekiston, Turkiya, O'zbekiston sammesini Koreyski, Xitoy davlatlarida ishlab chiqarilgan salafonlarimiz mavjud. Sizlarga qaysi biri ma'qul, narxlari to'g'ri kelsa aytaverasizlar, shulardan qilib beriladi. Mana hozir ko'rib turibsizlar. Bu yopilayotgan O'zbekiston, Turkiya sammesini salafon hisoblanadi. Ko'rinishi ham yaxshi, chiroyli. Sifati ham yaxshi. Zajim bu, zajimga o'zining maxsus spirali bo'ladi. Shu spiraldan qistirib, plyonkani yopishda foydalanamiz. Buni yaxshi tomoni plyonkani yirtib yubormaydi va qayta-qayta olib, yechib olib yana qo'yish oson bo'ladi. Eski yog'ochni mixlab yurganda mana shu afzal bo'lib qoldi. Buni bir necha 10 yıllar ishlatsa bo'laveradi, ayab ishlatsa. Mana eshiklari, portishkalari bo'ladi har bitta ishxonani. Bundan tashqari agar ishxona abyomi kattaroq bo'lsa, portishka emas, lebyotka qilib katta tepadan yoki yondan ochiladigan holatda qilib berishimiz ham mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, qurilish jarayoni yaxshi ketyapti. Bundan tashqari biz faqat konteynerdan emas, turbalardan, profil, bozor profil mahsulotlaridan ham qurib berishimiz mumkin. Xaridorlarni talab istaklariga qarab qurib beriladi. Mustahkamligi xudo xolasa yaxshi. Biz anchadan beri bu ish bilan shug'ullanganligimiz uchun yaxshi mustahkam qilib kuruş tecrübesine gelmiş. Hazır kiraz kelengen buladım. Dizeli kentemir. Bundan taşkara eğer özüm kiraz kele olamam dizeli yine kiraz kele kalıp onlatmaca mümkün. Bunda yine yan karı uzayge çıdamlı buladı. Bundan ki hazır biz yapılgan cereyanda videoyu kalamız bana. Yapılgan jarayoni hamma ishxonalar yopilgan mana oldi orqalari, eshiklari akkuratni qilib yopilgan. Xudo xolasa ko'raverasizlar mana.
Plyonkamız kalın yaxşı kalınlığı birlik deyiladi 1 mikronlik bo'ladi. Şu kalınlıkta ana hozir içkarini yana kutu görselen bo'ladi. Uzun ana ısırlıydan bo'ladi. Uzun bu payda bo'lgan. Bu degani sixonani ichishni boshladi degani. Ko'rib turibsizlar. E'tibor bergan bo'lsalar, u belidan ham qo'shimcha yana plyonka tortib mustahkamlab qo'yganmiz. Shamollarga chidamli bo'lsin deb.